o'xshab sen bilan so'kishib o'tiraman. Kebab so'kin sen tuzuymisan, sog'lig'ing yaxshimi, uydagilar tinchmi? Charchamayapsanmi? Ke so'kinmi, onangni amiga tiqib qo'yma, qoshingga qo'tadim. Men amiga tiqib qo'yaman, sulton. Amiga, amiga baylab qo'yma, dadam bilan ko'rasan, qo'y bo'l. Sen so'kinmi? Bolasi. Men yur Toshkentga, onangni olib kel, onangni ham sen ham sikka. Onangni ketdiga sikka. Ke onangni ko'rsatsanmi, nima to'xing etmayapti? Ishangan akalaringga qo'shib onangni amirga qo'rama PlayStation o'ynab o'tirishasan. Ishangan akalaringga qo'shib onangni amirga qo'rama bilyard o'ynab o'tirishasan. Foydasi yo'q, bu bilan gapirib o'tirgan. Ko'rayapsizlarmi? Bu bilan gapirib o'tirgan foydasi yo'q. Bu chuma detska. O'yinni boshla. O'yinni boshla. Chaqirib yalab qo'yaman. Bu o'zini omiga kirib qoladi. Bu narkoman idrab qolgan chuma bu. Buni turishini qaranglar, ko'z qizarib yotdi. Unangizga nashani chekib chekib chiqib internetga odamlar zo'ka. Uni qara, ko'zini qara. Seni pulingga chekyaptimi? Halol yalandani chaqir, o'ynaysanmi? Isnoti bile. Yerini chaqir, basharingga qo'tar. Chaqir ana horomin. Azizni chaqir horomin. Real taksida bo'lganmi? Yidi gitchar, sen o'ynaysan gandon bilan o'ynashinglar. Kallanga, kallanga gandon kiymaganman. Prezervativ kiymaganman men. Men kallamga prezervativ kiymaganman men. Bo'ldi, sulton. Gandon valat zina istalmasiga. Yana urushyaptimi bular? Mana davay o'yin, bos. Davay o'yin, bos. O'yinni boshlaydi, davay, bos. De, basharingga qo'tag'im, bir yo bir o'ynaysanmi? Kel, mana ikkiga kelasanmi, kel. Bir yo bir o'ynaysanmi? Birga bir onang bilan ko'rpachan tayda o'ynayman. Bo'ldi, o'ynaysanmi bir yo bir? Bos. Arzimizdan bilan qo'ymasimga. Sardor, Sardor. Yutadigan odam 3-ga 1 ham o'ynab yutaveradi, dalbo'yo. Sikilib yurgan odamlaringni men 3-ga 1 yutib yuribman. Bos, bos o'yinmi, o'yin, bos. Bos, nima bosolmayapsan, bos. Bos. Ey, bosinglar, o'yin. Batildi, bos. Ke. Arzimizdan bir gap o'ynaymizga. Mana men bosdim bolalar bilan bir gap o'ynayman. Bosdim men. Bos, kel, bos. Aziz sibiyazini to'g'irlab pizdes qotayapsan. Pizdes qotayapsan aziz. Ha, internet yaxshi ishlamayapti. Dil. Voy, qordan chiqqan bir yabr o'ynaysanmi, qotaqbos? E, menga qara, musur. Uylarni tuqing yetmaydi. Men istaman. Men oldinam. Oxirgi marta og'zingga sikib sochingni olib yorganim esingdan chiqdimi? Sochingni olib taylaganim esingdan chiqdimi? Sochingni olib yorganim esingdan chiqdimi yerlarga dumalatib? Menga qara aziz, bu o'ynamaydi bu. Buni o'ynash niyati yo'q. O'ynayotgan odam 3-ga 1 ham o'ynaveradi. Uyg'ur bilan o'ynaysanmi? Bu o'ynadimi? Uyg'ur, nimaga olib kelyapsan? O'ynadimi? Mana kichikli bilan seni chaqirib keldim mana u odamni. Dolchini emasman bu musur bilan. Bu meni urvini emas. Bu aziz bilan ham o'ynasa aziz deb aytolmaydi. Men o'zimni yashirib qanday urushyapsan? Urushni to'xtatishda, urushni to'xtatishda. Bos, mana gapirmayman. Ovozini o'chirib qo'yganman. Men ham ovozimni o'chirdim. Biz bosdi, batildi, bosdi. Bir parcha bosdi, yutsa yutsin bilan. Birga bir. Mana men bosdim, batildi. Sulton bos, batildi. Sulton bos. Ey. Uyg'ur tush, aziz tush. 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 Davay, gapir, gapirtirma, o'chirib qo'yadi bo'ldi. Birga bir o'ynanglar, davay, o'ynanglar, tushdingmi? Tush. O'zi xohlayapti.